Grüppe bu öldüre yaptı, ata bala halıklar degen insanlar. Ekspertin natör kulası bir bu türüptü. Şu zamın tümandaki kandı tergö bulgen bosa bir yaklama abardı. Ata balalar bitti kanada tergö kıldı. Ya biz ne için şunday tergö de bunu operasyonlar degen peyde bizlerde çıkarı vardı degen. Bir iki metreler masafadan taş kolu da taş bulan uğratkenini öz gözümle guvah sıfatta gördüm. Guvahlar gen tazik otkizesek. Ne madem ayet yapsınlar, yalgan gapri yapsınlar. Bunlar doğru gapri yaptı, bunlar dedi. Çünkü orada sen guvahlık versen, şuna kankı desen, eğer bala kam alıp geçse, sen keyin özün yaşamaysan deyip, beni korkutuşmadan övere, bütün ağaynlarım. Ortada karısı oynayan, hiç kanakı kanuni çarıkı görmedim. Cinayetçi öz cezasını alışını isteyemem ben. Çünkü bu vakiyanı ben özüm guvah bulup gördüm. Yeriniz özü yıkılıp olgan ku, kas almaz mıydı? Degan oddiy javobni qildi. Qani bu yerda organ, qani bu yerda prokuratura, huquq organlari qayoqqa qarayapti? Axir turmush o'rtog'im sog'lommadi dedi. O'zida o'zi o'ladigan inson bo'lsa-da. Avvalo xudo bersin ularni jazosini. Keyin qonundan talab qilaman, sizdan talab qilaman o'rtoq prezident. Ular cezasını alsın. Farzantlarımın üstünde kalışını haklamayım ben. Ular yürek bağırı kan buldu. Bir yerde bayağı göğüşe kızıl futbol kalıp ola. Otağını men öldürdüm. Men öldürdüm. Otam gittiğim ben. Nema gapingi olsa. Bana men gitti. Kökreğe uru yatkanını görmüş. Ülkem gitti. Uşa. Nema gaplarını etti. Uşa uçağların o var. Sorak giyen orada. Sorak neticesi de olar. Nema deyip ki. Biz işte mağmadık. Biz de vurmak çubu oldu. Kaçıp aldık. Özü yıkılıp öldü. Qabulxonada dadam yotgan ekan, usti yopiq holatda. Bu guvohimizga sen hech qanday voqeani ko'rmagansan, yolg'on guvohlik beryapsan, qamalasan degan bo'yi tasdiqlar bo'lgan. Bu guvoh bo'yi qo'rqib qolyapti. Muhlat o'tgandan keyin bu ishlar bosti-bosti bo'lib ketishini bilib, shunday sovuqqonlik bilan ish qilgan uchun ham ulam jazo olishini xohlayman. Assalomu alaykum, hurmatli Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Men Jizzax viloyati Zomin tumani Kattabog' mahallasida yashayman. Sizga shuni murojaat qilib shuni bildirmoqchimanki, 2020 yil 9-iyul kuni soat chamasi 14:30larda, 16:30lar chamasida bir guruh yigitlar tomonidan ukamni urib o'ldirib qo'yishdi. Mana shu holatlar bo'yicha hech bir inson qonun bor deb biz yurdik, qonunni bor deb yurdik, keyin qonun lekin qonun qaror topmadi. Hamma o'z organ ham bir yaxlama tergov ishlarini olib bordi. Ichki ishlar ham İçki işlerge keyin men 12 yıl günü bar müracaat kıldım. Ukamda şunday halat bo'lganligini to'g'risida düşündürdüm. Tüman içki işler başlığı Farhat Toychiyevga, zannachalnik Xolmatovga, tergovchi Eshbek Vaqtga ve Ilyar isimli tergovchilarga düşündürdüm. Shunga men sizden iltimos qilaman, qonun qaror topishida amaliy yordam berishingizni. Lekin bizning Zomin tuman içki işleri hiç kanaka kanuni çarıkı görmedi, kanuni. Bana üç ay öte yaptı ki hiç kanaka netice yok. Bana köşe köyde bir oğlan bir söküşüp kalsa, söküşüp kalsa ya bir cancayla çıkıp kalsa hiç olmazsa 11 sötke alıp var tıkadım, yeni sötkün dedim. Lekin bir de adam öldü. Grüppe bu öldüre yaptı, ata bala halı kıplar degen insanlar. O Zomin tümanı tergövçüsünün böleleri iken. Bu Zomin rayonunda tergövçüleri bir yaklama var için, işte yaptı yaptı kılışı, naçalim ise töçüyüp, yana qaytar aytaman, zamnacharni Xolmatov, ular o'z ishi Zomin rayonidagi ishni nechaga chiqarmaslik uchun tergovda chalg'itib, bizning guvohlarga tazyiq o'tkaza boshladi. Shundan keyin biz ularning oldiga yana murojaat bilan borganimizda borib, men bu tergovdan qoniqmasligimni va nachalnik mesaga kirib, tergovda almashtirib boshqa berishlarini iltimos qilib, tuman prokuroriga chiqdim. Tuman prokurori mening holatimni eshitib xo'p deb takimlar hammasini Jizzax viloyat prokuraturasi 16 bo'limga jo'natdi. U yerda jo'natib shu yerdan javob olasizlar dedi. Bordik. 15 kun o'tgandan keyin bordik. Tergov viloyatga o'tdi dedi. Ismoilov Jamshid degan bolaga. Ismoilov Jamshid degan bola tergov boshlandi, yuzlashtirish boshlandi. Shunda Ismoilov Jamshid ham yana shu Zomin tumanidagi qanday tergov bo'lgan bo'lsa bir yaxlama olib bordi. Ota bolalar bitta xonada tergov qildi. Ota bolalarni bitta xonada otasi bolasiga o'rgatib turibdi, bolasi otasiga o'rgatib turibdi. Ya biz nima uchun shunday tergovda buni operatsiyalar degan paytda bizlarni chiqarib vardi degan bitta xonada bordi. Bizning guvohlar ham shu yerda. Guvohlarga ham tazyiq o'tkazasak,
Nima deb aytayapsizlar? Yolg'on gapiryapsizlar. Bular to'g'ri gapiryapti, ularniki. Chunki u yerda bularga bosh bo'lib turgan o'sha ota-bola xoliqlar, biz ukamiz bilan ukamizni o'ldirgan ota-bola xoliqlar bir-biriga aql o'rgatib, ularni bo'lasi bo'lib chiqdi. Yillar degan. Faqat tergovda chalg'itish bo'ldi. Viloyatda bo'layotgan tergovda ham xuddi shunday bir yaqlama ish o'rildi. Zomin tumanida qanday tergov bo'lsa, viloyatda ham shunaqa tergov bir yaqlama o'rildi. Ota balasi gapir gapib turdi. O'zlarining bitta-bitta xonada atsida qonun bo'yicha shunday bo'lmaydimi? Lekin bizda bu yerda tergov chalg'itish tergovchilarning ishi bo'ldi. Mana shu vaqtgacha bizlar oxir shu darajagacha bordikki, viloyat bilan tuman ekov kelishgan holda ukamning o'lim holatiga ekspertini noto'g'ri xulosa berib o'tiribdi. Menga shu yerda Zomin tumani kechasi ukamni morgga olgan paytimizda Zomin tumani Boyshin degan yigit menga jism bilan urilganligini ertalab men sizga qo'lingizga qog'oz ertalab beraman. Hozir olib ketaveringiz, olib borib qabrga qo'yib, ertangi kuni bor. Biz dokumentni olib borganimizda o kishi aytdi, Boysun degan jismini urilgan, men jismini urilganini beraman. Haqiqatan to'bolashgan degan gaplarni og'zaki aytdi-da, keyin kutasizlar dedi. Biz 24 kun deganda ekspert xulosasini oldik. Ekspert xulosasini qo'limizga olganimizda ukamning o'z gavdasi bilan yiqilganligini, ularni uramanda, ular ukamni mos holatda ekanliklarini aytib tergov bergan. Lekin viloyat eksperti chiqdi, xulosada shundayki, ukamning qon gruppasi narkotik bo'lmaganligi, ichkilik ichmaganligini viloyat eksperti tasdiqlab berdi. Tasdiq berdi. Faqatgina Boysun degan yigit u o'sha yigitlarga o'rtada korrupsiya o'ynagan. Men uni bilinadi. Tergov savol javoblariga javob yo'q. Ukam qanday o'z holatini yiqilish mumkin? Ichmagan bo'lsa, boshqa bo'lmasa, lekin bular ukamning bo'yniga ya'ni o'z holati bilan yiqilish oqibatida o'lim topdi deb ekspert berdi. Biz ekspert xulosasidan norozi bo'lib, respublika prokuraturasiga chiqdik. Ekspert qayta o'tkazish to'g'risida ular ruxsat berishdi Sirdaryo oblast ekspertiga. Biz boshqatdan emigratsiya qildirdik. Oilaviy qancha azob chekdik, qancha zarar ko'rdik, ham ma'naviy kasal bo'ldik barimiz, lekin shularga qaramasdan yana bular orqasidan mana bu Boysun degan ekspert o'rtaga odam qo'yib, bu qanchalik haqiqat, qanchalik raqamadan yana tergov jarayonida yana men yana og'zaki tushuntirib beraman, kerak bo'lsa yozmalar ishlab beraman. Lekin Boysun degan yigit borib uchrashib yuribdi. Qayerga mening ukamning kasal varaqalari borgan bo'lsa, shu tannasdan olingan xulosalar olib ketgan bo'lsa, respublikagacha olib ketgan joylarga borib, orqasidan ergashib yuribdi. Mening Jizzax viloyatiga bergan xulosam to'g'ri deb beringlar, to'g'ri deb beringlar deb. Qachon qonun qaror topadi? Biz prezidentimiz sizdan iltimos qilamiz. Mana shu holatlarga ochiq oydinlik kiritib, haqiqatni ochib berishda yordam berishingiz, amaliy yordam berishingizni so'rayman. Lekin hamma joyda sizning gapingiz bilan birgalikda ichki ishlar organi, ayniqsa ichki ishlar organidan nihoyatda xafaman. Viloyat ichki ishlar tergov otdelining boshlig'i Sattarov degan kimsa faqat bularning ikkita tergovchini qo'llab turdi. Vaqti keldi bittasini almashtirdi. Biriga o'qishga jo'natib yubordi. Ikkinchi marta Farhat degan tergovchiga berdi. Endi bu boryapti. Yana hammasi bir yaqlama. O'sha zominda qanday tergov bergan bo'lsa, ular o'sha o'ldirganmi, lekin shu kungacha 1 minut 1 soat ham ularni qamoqqa olgan yo'q. Ota bolalar to'y-to'y yuribdi. Tagida mashinasi, qo'llaringga nima keldi? Bizga tazaga kelgan odamlar aytayapti-da, haqiqat qaror topdimi, yo'qmi? Biz nima deb javob berish qaramiz? Biz organ xodimlariga ishongan edik. Ayniqsa mana shu ichki ishlar xodimlaridan nihoyatda qattiq norozimiz. Chunki viloyat tergov otdelining boshlig'i Sattarovga qog'oz xat bilan necha marta murojaat qildi, xatlarni qabul qilmadi. Faqatgina og'zaki bir marta prokuraturaning oldida uchrashdim. U kishining tergovchisi Ismoil Jamshidning yaxshi ish olib borolmayotganligini, tergovchilar bilan birgalikda guvohlar bitta xonada olayotganlarini necha marta aytishimga qaramasdan, faqatgina bir yaqlama. Shu faqatgina shu bir qanday tergov ketgan bo'lsa, shu o'zgarish bo'lmadi. Biz xulosani ekspert o'tgandan keyin ham ekspert xulosasiga birinchi viloyat ekspert chiqdi. Ukamning qon gruppasida ichmaganlik, narkotik qon bo'lmaganligini hisobga olib, yana boshqa yerga tergov olib bormadi. Chunki u bolalar ukamni ichgan edi, bizni urmoqchi edi, o'z holati bilan yiqildi degan gaplarini isbot topish uchun ular
hiç kaysını aytıp abarmadı. Çünkü sebebi ukam içmeganıdı, içmeganıdı. Guvahlarım öte yaptı, özümünün birgü oturken ballarım öte yaptı. İçmeganlığını tasla verir. Lekin bu guvahlardı gibi umman tergöyde inovatka alınmadı. Umman inovatka alınmadı. Tergöy guvahları uğrup öldürgenlik. Biz görmekemiz. Guvahlar üstüge kep koyan, maşada kep koyan, piyada öte yetip körp koyanlar guvahlarda öte yaptı. Lekin iç kişiler guvahlardı gibi umman inovatka olmadı. Umman inovatka olmadı. Bana şu hasıl iki üç ay böyle yaptı ki hiç kendi neticede yok. Ne onlarda bir öbür tergovchi prokuraturaga ne bir xat bilan chiqadi, ularda hech bo'lmasa ehtiyot chorasi qamoqqa olish to'g'risida yo'q. Ular chunki o'rtada korrupsiya o'ynadi. Men to'g'risini aytaman, o'rtada korrupsiya. Mana shu tergov adeldagilar hammasi og'zi bo'lgangan. Ular shu korrupsiyaga chalg'idi. Korrupsiyada pul oldi to'g'risi. Kerakli joyda men og'zaki isbot ham qilib beraman uni. Lekin men organga ishongan edim. Faqatgina bizning najotimiz İltimasımız organ kadimlerden, bana şu prokuratura kadimlerden iltimas icabı hal kılıp, bizge ameli yardım verişlerine iltimas kılamız. Ben Kadirov Abdumalik 1960 yılda doğulgen ben. Zamun tümeni Şirin Kışlak Karalar yığının Nebosa Kışlak'da yaşayayım ben. 2020 yıl 9. Eylül günü saat 4 yarımlarda Belnise'den yengil maşında kile atıp 10 teken 5'lerde Manaş'ı Nazar İbrahim'in ölümü halatının üstüge kelip kaldım. Bu yerde bir 20-25'ge yakın adam, ot oruçlar, türlü hıl adamlar toplanıp durgen eken. Men vakiyanı 5-6 metre caydan küzettim. Küzetkenimde oşa İbrahim'ni bir yigitmenen yakalaşıp durgenini, onun ketiden kızıl futbol kadagi bola bir 2 metreler masafadan taş kolu da taş bilan uğratganini öz gözümle guvoh sifatida gördüm. Men bu haqda viloyat ichki ishlar bo'limiga kerakli so'ragan joylarga öz guvohligimni berdim. Bu holatdan keyin men bilsam, osha Husniddin degan yigit ekan menga tog'a urg'imdan bo'ladi. Shundan beri buni to'y marakalarda meni qo'ymay uyimga ham kelib, sen guvohlik bersang, shunaqangi desang agar bola qamalib ketsa, sen keyin o'zing yashamaysan deb meni qo'rqitish bilan avara bütün og'aynlarim. Lekin men ular bilan uzilib ketsam ham, og'ayin sifatida uzilib ketsam ham, bu holatni haqiqatan ko'rgan bo'lganligim uchun jinoyatchi o'z jazosini olishini istayman men. Chunki bu voqeani men o'zim guvoh bo'lib ko'rdim. Adolat qaror topishini istayman shu. Assalomu alaykum. Hurmatli prezidentimiz Mirzayev Shavkat Miramanovich, biz Jizzax viloyati Zomin tumani Birlik mahallasida yashovchi Nazarovlar oilasi. Mana shu 2020 yil 9 iyul kuni boshimizga og'ir musibat tushdi. Ana shu kuni soat 4:30-5 atrofida turmush o'rtog'im Nazarov Ibrohimni Zomin Jizzax trassa yo'lida urib o'ldirishdi. Biz qancha joylarga murojaat qildik. Oxir mana shu video murojaat bilan sizga murojaat qilishga majbur bo'ldik. Biz mana shu turmush o'rtog'imni o'limini adolat va haqiqat tufayli oqlanishini va bo'lib o'tgan ishlarni hammasiga ishlar hammasi qonuniy hal bo'lishi tarafdorimiz. Biz ancha joylarga murojaat qildik. Dastlab o'zimizni mana shu Zomin tumani ichki ishlariga, prokuratura organlariga murojaat qildik. Ulardan hech qanday bir ijobiy javob ola olmadik. Hattoki mana shu Zomin tumani prokurori Ilhom Aluqulovga o'zim xat bilan murojaat qildim. Uning oldiga, uning huzuriga bordim. Borib o'sha voqeani tafsilotlarini aytdim. Undan qanday ish ko'rilayotganligini so'radim. Lekin u shunday bemalol turib, eringiz o'zi yiqilib bo'lgan-ku, kasalmasmidi degan oddiy javobni qildi. Men uning huzuridan hamma narsadan didam qotib chiqdi. Bunday g'ayrioddiy javobni kutmagan edim organ xodimlaridan. Hattoki mana shu voqeani ko'rgan guvohlarga ham mana shu ichki ishlar xodimlari tomonidan tasdiqlar o'tkazildi. Guvohlarimizga tahdidlar qilindi. Men bu masala bo'yicha Respublika Ichki ishlar vazirligiga ham murojaat qildim. Respublika prokuraturasiga o'sha telefon orqali murojaat qildim.
ulardan faqat kini mana shu viloyat ichki ishlar organlariga, prokuraturaga xatlar bilan cheklanildi. Lekin ular mana shunday xatlarni olish jarayonida ham bu ishga juda sovuqqonlik bilan qarashdi. Mana hali hanuski bu ish o'sha sovuqqonlik darajasida davom etayapti. Advokat haqida ham gapirmoqchiman. Advokat oldik, bu ishimizni oydinlashtirib, bir ochiqlik bilan yuzaga chiqarib berar degan maqsadda. O'sha Abdullaxon ismli advokatga juda ishongandik. Lekin mana o'sha advokatning bu yerda aybi bor. Aybi bilan mana ish mana shu darajagacha yetib sudralib kelmoqda. U biron bir ishni yuzaga chiqarib bera olmadi. Biz kimga suyanaylik? Qani bu yerda organ, qani bu yerda prokuratura, huquq organlari qayoqqa qarayapti? Axir turmush o'rtog'im sog'lommadi menda. O'zida o'zi o'ladiganini sonmasin-da. Men kimga murojaat qilay, o'rtoq prezident? Kimga aytay bu dardimni? Axir shu ishini qilganlar bemalol yurishibdi. Axir ular jazosini olish kerak-ku. Farzandlarimni shunday otasidan, nevaralarimni suygan bobosidan judo qildi ular. Ular qanday yuribdi? Ularga jazo bormi? Ularni jazosiz qolishini xohlamayman. Faqat ularga jazo, qonun. Avvalo xudo bersin ularni jazosini. Keyin qonundan talab qilaman, sizdan talab qilaman o'rtoq prezident. Ular jazosini olsin. Farzandlarimni shunday qolishini xohlamayman. Ular yurak bag'ri qon bo'ldi. Biz mana salkam 3 oy bo'lyaptiki, oilamiz ustundan ajrab, yurak bag'rimiz qon bo'lib o'tiribmiz. Lekin ular o'zlarining suyanchiqlariga suyanib, bemalol ochiqlikda yurishibdi. Axir ularda shu suyanchiqlari bor. Meni hech qanday suyanchig'im yo'q, ikkita farzandim bor. Ana shu ikkita farzandimga tayanaman. Qolaversa sizga o'rtoq prezident, qonunga tayangandim, ishongandim qonunga. Lekin qonun bizga hech qanday ish qilib bera olmadi. Men sizdan talab qilaman o'rtoq prezident, talabim javobsiz qolmasligiga ishonaman. Hurmatli prezident, agar bir odam boshqa bir odam bir shapaloq olsa, o'sha shapaloq urgan odam jazolanadi. Bunga jazo bor. Nima uchun meni shunday erim qoniga belanib kimlardir mushti bilan o'lib ketadi-yu, ularga jazo yo'q. Men ularni jazo olishini, mana shu qilgan ishlari uchun jazo olishini talab qilaman. Hurmatli prezident, ana shu kuni tuman ichki ishlar xodimlari, prokuratura organ xodimlari hammasi kelib erimni ana shu ahvolini ko'rgan, o'sha voqea joyida ko'rgan. Nima uchun ular bu ishni suiiste'mol qilib bosti-bosti qilishga harakat qilishyapti? Yoki ularni biron bir manfaatdor joylari bormi? Nima uchun? Agar manfaatdor joylari bo'lsa, ular ham mana shu turmush o'rtog'imning mana shunday nimasi orqali ular ham jazo olishini xohlayman. Tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i Toychiyev bu ishga juda ham sovuqqonlik bilan qaragan. Tergov xodimlari Eshbekov Vohid ana shu shaxs meni nimamda shunday qolib ketgan. Chunki juda sovuqqonlik bilan mana shu tergov ishlarini olib borgan. Tuman prokurori Ilhom Alqulovlarni mana shu ish orqali jazo olishini xohlayman. Jazolarini olsin. Keyin mana shu bizga advokatlik qilgan Nematov Abdullaxon ham mana shu ishiga sovuqqonlik bilan qaragani uchun, e'tiborsizligi uchun, masalan, qandir muhlat o'tgandan keyin bu ishlar bosti-bosti bo'lib ketishini bilib, shunday sovuqqonlik bilan ish qilgani uchun ham ularni jazo olishini xohlayman.